Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Sizlar bilan bugungi darsimizda Microsoft Access dasturini ozgina tanishib chiqamiz. Xo'p, mana Microsoft Access dasturini ochsak, bizga mana bunday tayyor templatelar chiqyapti, to'g'rimi? Mana vaprosi, proyekti, fakultet turibdi, mana kanal prodaj turibdi. Biz odatda mana bu pustoy bazani ochamiz. Hop, bu yerga kirganingizdan keyin sizga o'zi tayyor proyektlar, templatelar beriladi, shablonlar beriladi. O'zingiz yangi yaratayotganingizda pustoyni ochamiz. Sizlar bilan o'rganadiganmiz. Ha, mana bu yerda esa bazangizni qayerga joylashtirishingiz ko'rsatilgan. Mana C diskda user Samsung dokumenti ichida ekan, dokumentingiz ichida. Ha, mana bu yerga bazani nomini kiritasiz. Masalan birinchi dars degan baza yaratildi. Sazatni bossak hozir bazamiz yaratiladi. Bazamiz yaratildi. Xo'p, mana bu yerda avtomatik yangi baza yaratganingizda birinchi tablisi o'zi chiqib qoladi. Xo'p, biz endi mana bu X ni bosib uni o'chirib tashlaymizda hozir umumiy access dasturini ko'rishimiz kerak. Eng yuqorida mana ko'rganimizdek birinchi kelayotgan bu biz yaratgan bazan nomi va uni joylashuvi qayerda turganini ko'rsatib turibdi mana. Birinchi dars nuqta ACCDB deb turibdi ekan. Endi uni biz mana bu yerga borib topishimiz mumkin. Hop. Users documents mana birinchi dars degan access database'imiz ochilibdi mana. Mana bular ham access database'lar. Lekin biz yaratganimiz mana bu mana. Shu adresda turibdi mana. Ko'rganimizga. Demak, bu o'sha bizi database'imiz nomi va uni joylashuvi ekan. Mana bu yerda hamma ko'p dasturlarda bo'lgandek dasturdan chiqib ketish, dasturni kichaytirish, kattaytirish va mana bu pastga tushirib qo'yish funksiya knopkalari turibdi. Mana bu yerda sahrand qilish, orqaga oldiga o'tkazish funksiyalarimiz turibdi va uni pastida ko'rib turganimizdek mana bu yerda mana menyular turibdi. Birinchi mana fayldan boshlanyapti. Faylga kirib sahrand qilishimiz mumkin yoki boshqa database ochishimiz mumkin yoki yangi database yaratishimiz mumkin. Xo'p, mana bu главный создание mana данные mana hammasi o'zini alohida funksiyalari bor. Buni endi birma-bir yangi darslarimizda ishlatib ko'ramiz. Xo'p. Endi mana buni ustiga 2 marta bossangiz menyumiz yo'q bo'lib ketadi. Hozir ham mana ustiga bossak chiqaradi, lekin hali ekranimizda sig'may qolgan taqdirda shuni ustiga 2 marta bosib qo'yasizda u tepaga chiqib ketadi. Unda ustiga bir marta bossangiz keyin ko'rinadigan bo'lib qoladi mana. Funksiyalari, knopkalari. Yani mana bu yerga bossangiz yo'q bo'lib qoladi. Xo'p, bu endi menyularimiz, to'g'rimi? Bularni birma-bir o'tamiz. Endi yana 2 marta bossangiz shu yerda doimiy turadigan holatga kelib qoladi. Endi chap tomonda mana bu joyda mana Все объекты deb turibdi. Bu yer navigator hisoblanadi. Bu yerda yangi tablitsa ochsak, yangi tablitsa yaratsak, mana bu yerda ko'rinib turadi tablitsaning nomi, tablitsalarning nomi, o'sha jadvallarning nomlari ko'rinib turadi. Shu orqali shu yerdan biz tablitsani ochib, unga ma'lumot kiritishimiz mumkin yoki ma'lumotni o'zgartirishimiz mumkin. Bu endi navigator ekan, to'g'rimi? Endi eng pastida mana qizg'ish, to'q qizg'ish rangda gotovo deb yozib turibdi. Bu o'sha tablitsani holati, tayyor holat hozir mana asosan tayyor deb turadi bu. Endi agar kalkulyatsiya qilayotgan bo'lsa, mana bu yerda calculating degan yozuv ham chiqib qolishi mumkin. Hop, mana bu yerdan bu tablitsamizni kichaytirib, kattaytirishimiz mumkin. Hop, endi bu Microsoft Access'ga kirish ekan bu tepadagisi. Hop, shu umumiy Microsoft Access dasturini umumiy ko'rinishi.
Keyin gidersen indi birinci cadvalımızı yaratıştı boşluğumuz. Bugün dersimiz tükedi. Amele rahmet.